Zor bo'ldi ishim. Ey, kelgan bor-ku, saxiylik qilib 22 ta bachaga sunnat to'y qilib berdim. 20 tasi o'zimniki. 2 tasi akamning bachasi, endi sog'dan kerak-ku. To'g'risida men yangiliklardan sizlarga aytadigan bo'lsam, men yaqinda Baron degan kinoga tushdim. Kim ko'rdi Baron degan kinoni? Ko'rganlar bormi? Mani ko'rdinglarmi? Yo'qmi? Sizlar qaysi kun tushdinglar? Men juma kun tushdim. Ey, men folochan. O'g'li yo'qni o'g'irlik, qizi yo'qni qizlik qilaman. Yo'qolgan narsalarni top beraman. Mana misol uchun fol billigim sinashlaring uchun любой bitta serialni aytinglar. Aytinglar serial любой nima bo'lgan, nima bo'lishini aytib beraman. Hovli? Ha, hovlida xullas bir qudrat degan iflos bo'ladi. U qo'zim dedi. Qo'zim dedi. Keyin Denis degani bo'ladi, Azra degani bo'ladi. Dilis xullas eri qizi otib qo'ygani uchun eri qizini aybini olib qamoqqa tushadi. Keyin qudratni o'ldiraman deydi, o'ldiradi, o'lmaydi. Keyin nima bo'ladi? Yana birinchi fasli tugadimi? Qolganini aytib beraymi nima bo'lishini? Ana u Denis qo'lini qon qilib varoqqa chizadi-ku. Qonini quyuq qilib bu ozodlikka chiqadi. Ozodlikka emas, balnitsaga boradi. Lichini o'rgani. O'sha yerdan chiqib Alpni o'ldiradi. Va bir umrga qamaladi. U qamoqda Murod bilan topishib bitta bacha ortiradi, qizli bo'ladi. Ko'rib o'tirmanglar uni. Mana men aytibman yana. Hammasini aytib beraman, xohlaganimni aytaman.